ularda buxoro viloyati yo'l harakati xavfsizligi xizmati harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda yo'l harakati qoidalari talablarini fuqarolarga yetkazish bo'yicha profilaktik ishlarni amalga oshirmoqda buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi bo'limi hamda jinoyat ishlari bo'yicha buxoro shahar sudi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirda qoidabuzar haydovchilarga nisbatan chora ko'rildi sud qarori bilan yo'l harakati qoidalarini buzgan haydovchilarga tegishli tartibda ma'muriy jazo tayinlandi shuningdek voyaga yetmagan yoshlar tomonidan sodir etilgan huquqbuzarlik holatlari ota onalar ishtirokida muhokama qilindi barcha amalga oshirilayotgan ishlardan maqsad hududlarda ko'ngilsiz holatlarning oldini olish